Assalomu alaykum, Payvandchi kanalining a'zolari. Mana bugun 20 may 2026-yil, Davrov ko'chasi, 25 uydamiz, yashash xonadonimda. Kecha Oltintepadan, Komon akani bog'idan yaxshi yaxshi sortlardan kaltagidan olib kelganman, ko'k kaltagidan. Xudo xohlasa, uyimga ulab qo'yaman. Ularni oti mana: Adora, Everest, Etyud, Avtograf, Kalovina, Lamborghini. Mana bu бирка lari, tartib raqamlari bor hammasini. Бирка ga yozib berilmaydi, keyin 1, 2, 3, 4, 5 deyiladi. O'sha daftarga qarab turib, qaysi nomerda qaysi sort turgani bilinadi. Mana бирка lash uchun бирка lar. Hop, mana bu instrumentlar, ulanadigan toqqachi, малярный pichoq, skoch, стрейч. Keyin har bir xonadonga ulash xizmatiga borganimizda mana shunaqa yozib olinadi, kesib kesib olinadi. Mana qalamchalar tayyorlab olib boriladi. Payvandlash natijalarini ham tashlab boraman, kanalni kuzatib boringlar.